Bismillahir rohmanir rohim. Assalomu alaykum, Bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda ishlab chiqaruvchi akalarimizdan beton turbalar va albatta tashlamalar uchun колодец lar narxini yoritib beramiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, доставка lar kelishilgan narxda yetkazib berishyapti ekan vodiy bo'yicha. Manzil Farg'ona viloyati, Bag'dod tumani, Sho'rqishloq qishlog'idan bo'lyapti. Videomizni boshida bittadan qo'llab-quvvatlab, laykni bosib tursalar, biz esa hozir ishlab chiqaruvchi akamizdan to'liq ma'lumotni olamiz. Assalomu alaykum. Alaykum Yaxshimisiz? assalom. Tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, Allohga Allohga shukr. Xudo xohlasa, колодец ishlab, nima edi? Beton turbalar ishlab chiqarishda yo'lga qo'ydingiz, a, o'rta? Xudo xohlasa. Gap yo'q. Bu yerda qanaqangi размер larda ishlab chiqariladi? Do'st, bu diagonali 1.20, Ha ha. Balandligi 33, uchtasi 33. 1 metr bo'ladi. Ha ha. Стена devori 6 santimetr bo'ladi. 6 santimetr. Ha ha. Ha, shu Ichida qalipda сетка si bormi? Сетка si, круговой сетка si bor. Сетка si bor. Ha ha, Ha, bularni полный сетка, bitta magnetda o'zida ikkita simi bor bas. Полный круговой сетка, oyta сетка miz ham bor, bir сетка si bor. ko'rsatishimiz Ha mumkin. ha. Bularni endi asosan o'sha tashlamalar uchun ishlatiladi. Ha, hammom, кухня, Ha ha. Hojatxona, Ha. shunaqalarga ishlatishadi Ishlatiladi, asosan. Tushunarli. Xo'sh, Ha. qanchadan berilyapti mana shu yerda o'zida? Buni shu sexdan chiqqan narxi 100 ming so'mdan qilib beryapmiz. Qopqog'ini ham agar bir komplekt olsa, qopqog'i ham 100 ming so'mdan. Qopqog'i ham 100 ming Ha. so'mdan, a? Bo'lmasa o'zi qopqoq o'zi 130 ming sotiladi, bir komplekt bo'lsa 100 ming so'mdan chiqarib beraveramiz. Tushunarli. Agarda alohida qopqoqni o'zi bo'lsa, 130 ming so'm. 130 ming so'm. Bu o'sha дымоход uchun, a? Ha, shu turba qilib Xohlasa дымоход hojatxona qilgan. uchun ham qilib Ha. berilaveradimi? Ha, hojatxonaga ham bor. Bor, a? Xudo xohlasa, mana ko'rib turibsizlar, ishlab chiqaruvchi akalarimiz birinchi qo'ldan. Xo'sh, undan tashqari mana bularimiz nima? Mana 60 liklari. 60 mi bu? Ha. Aha. Bular nechilik bular? Bunimiz diagonali 90 bo'ladi. Tashidan tashiga 90, Ha, ha? tashidan Aha. tash 90, devori 6 santimetr bo'ladi. Bo'yi 50 bo'ladi. 50 bo'ladi. Ha. Aha. Buni shu yerda qilib beradigan oxir narximiz 110 ming so'mdan. Qopqog'i ham, o'zi ham 110 ming so'mdan. Ha, qopqog'i ham 110 Ha, ming so'm, ikkitasi o'zi 1 ham- metr bo'ladi, narimiz uchtasi 1 metr Buni bo'ladi. ko'prikka tashlasa ham bo'laveradimi? Endi ko'prikka tashlasa ham bo'laversa kerak, lekin ko'proq кухня, hammomlarga tashlashadi. Ha, asosan Ha, кухня, hammomga, ha, ja ko'prikka bir ikkitasi tashladi ammo, endi Ha. bilmayman. Ha. Ya'ni asosan Asosan tashlama, o'shanga, ha, tashlamalar uchun, ha? Albatta. Xudo xohlasa, kelajakda, ya'ni yaqin kunlarda o'sha ko'priklar uchun beton turbalar ham ishlab chiqarishni boshlaysizlar, a? Ha, xudo xohlasa, Лоток lar, a? Albatta. Лоток lar. Kimga shunaqangi beton turbalar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomerlari bo'ladi. Xudo xohlasa. Сетка lar ko'rsatib. Ha. Bizni kanaldan chiqqanlarga bonuslari bormi? Jicha-picha kelishtiriladimi? Bor, bor, kelishamiz, xudo xohlasa. Kelishtirib beriladi. Mana ichiga o'sha зубочистка dan to'qilgan shunaqangi сетка lar tashlashadi ekan akalarimiz. Xo'sh, videomiz oxirida bittadan laykni bosib, shu gruppalarga, tanish bilishlarga jo'natib qo'ysalar, kimgadir foydasi tegib qolishi mumkin. Layk bosgan qo'llaring muborak, abadulloh tishlasin.